o'ttiz birinchi trek oltinchi bo'lim muvaffaqiyat qozonishga ilhomlantirish yo'li men pit barlouni anchadan beri bilar edim pit kuchuklar hamda pakana otlar ya'ni poni yordamida sirk tomoshalari uyushtirardi u umr bo'yi estrada truppalari tarkibida yoki sirk bilan birga ko'p mamlakatlarni aylanib chiqdi men pitning yangi kuchukchani o'zining sirk tomoshasiga qanday o'rgatganini kuzatishni juda yaxshi ko'rar edim kuchuk bilan ishlashda uning salgina muvaffaqiyati sezilguday bo'lsa pit darrov uni silash va maqtashni boshlar so'ng bir parcha go'sht berardi u ana shundan butun boshli bir voqea yasar di bunda deyarli yangi narsa yo'q albatta o'rgatuvchilar bu usulni bir necha yuz yillardan beri qo'llab kelishadi shunday ekan ushbu sog'lom fikrdan biz nima uchun odamlarga nisbatan ta'sir etishda foydalanmaymiz nima uchun qamchin o'rnida go'shtni ishlatmaymiz nega qoralash o'rniga maqtashga tushib ketmaymiz keling hatto kichkina yutug'i bo'lsa ham boshqalarni maqtab qo'yaylik bunday yondashuv odamlarni navbatdagi muvaffaqiyatlar sari rag'batlantiradi qamoqxona boshlig'i luis loes aniqlashiga ko'ra singsing turmasidagi eng ashaddiy jinoyatchini ham ozgina xulqi yaxshilangani uchun maqtab qo'yish o'zini oqlar ekan men mazkur bo'lim ustida ishlar ekanman louesdan xat oldim u shunday deb yozgan edi men shunday xulosaga keldimki mahbuslarning ijobiy tomonini rag'batlantirib borsak biz ko'proq muvaffaqiyatga erishamiz agar ularning hamkorligini ta'minlashni istasak oxiriga qadar axloq tuzatishiga erishamiz bu esa ularni maqtash hamda ozgina qoloq xatti harakati uchun tanqid qilish hamda qoralashdan ancha afzaldir men hech qachon sing sing turmasiga qamalmaganman ammo o'tgan umrimga bir bor qayrilib qarasam rag'batlantiruvchi so'z butun kelajagimni o'zgartirib yuborganini ko'rish mumkin siz ham o'zingiz haqingizda shunday deya olasizmi maqtov mo'jizalar yaratishga qodir ekanligini ko'rsatuvchi misollar tarixda anchagina yarim asr muqaddam neapuldagi fabrikada o'n yashar bir bola ishlar edi u qo'shiqchi bo'lishni shunchalik yaxshi xohlardiki asta qo'yaverasiz ammo bolani birinchi o'qituvchisi ranjitib qo'ydi sen qo'shiq ayta olmaysan dedi u senda umuman ovoz yo'q axir sening ovozing xuddi deraza tirqishlariga urilayotgan shamolga o'xshaydi ammo bolaning onasi oddiygina dehqon ayol o'g'lini quchoqladi va maqtab qo'ydi bilaman sen qo'shiq ayta olasan dedi u men sening omadga erishishingni hozirdan his qilyapman bola musiqa mashg'ulotiga to'lash uchun pulni tejash maqsadida yalang oyoq yurardi oddiy dehqon ayoli bo'lmish onaning maqtovi va qo'llab quvvatlashi uning hayotini o'zgartirib yubordi balki u haqda siz ham eshitgandirsiz uni enriko karuzo deyishar edi londonda yashagan bir yosh yigit yozuvchi bo'lish uchun intildi ammo hamma narsa go'yo unga qarshi turganday bo'ldi u hatto maktabga to'rt yildan so'ng qatnashga muvaffaq bo'ldi uning otasini soliq va qarzlarni to'lay olmagani uchun turmaga tiqishdi bizning yoshgina yigitimiz esa ochlik azoblarini boshidan o'tkazdi nihoyat u kalamushlar g'ujg'on o'ynagan katta ombordan ish topdi u yerda etik moyi solingan shisha idishlarga yorliq yopishtirardi tunda u londonlik ikki daydi bola bilan birga qop qorong'i chordoqda tunar edi u o'zining yozish qobiliyatiga deyarli ishonmas qo'rqapsa birinchi qo'l yozmasini tunda hammadan berkitib uydan chiqib pochtadan jo'natgan edi uning hikoyalaridan tahririyatlarning hammasi yuz o'girdi nihoyat ulug' kun yetib keldi hikoyalardan biri qabul qilingan edi to'g'ri unga biror shilling ham qalam haqi to'lashmadi birorta muharrir uni maqtagani yo'q bir muharrir unga ijobiy baho berdi bola shunchalik to'lqinlanib ketgan ediki maqsadsiz ko'chada u yoqdan bu yoqqa yurar ko'z yoshlari tinmay yuzlaridan oqib tushar edi maqtov va e'tirofning yakuni shu bo'ldi qandaydir hikoyalari matbuot yuzini ko'rdi va bu uning taqdirini butunlay o'zgartirib yubordi agar ana shu hol ro'y bermaganida bu bola kalamushlar g'ij g'ij o'ynagan fabrikada balki butun umrini o'tkazar edi ehtimol siz bu yigitcha to'g'risida eshitgansiz uni charlz dikkens deyishardi yarim asr muqaddam boshqa bola londondagi attorlik do'konida ishlar edi u ertalab soat beshda turishi idorani supurishi va xuddi qul kabi kuniga o'n to'rt soatlab ishlashi kerak edi bu juda og'ir ezib yuboradigan ish bo'lib undan bola nafratlanardi ikki yil shu tariqa azob tortgan bola endi chiday olmasligiga ko'z yetdi shuning uchun navbatdagi kuni tong saharda o'rnidan turib hatto nonushta qilmay xizmatchi bo'lib ishlayotgan onasining huzuriga jo'nadi u o'n besh milya yo'lni bosib o'tdi bola o'zini unutar darajada umidsizlikka berilgan edi u onasiga yolvordi yig'ladi agar yana do'konda qoladigan bo'lsam o'zimni o'ldiraman dedi keyin esa o'zining eski maktabdagi muallimiga uzundan uzoq juda ta'sirli maktub yozdi unda g'am alamdan to'yib ketdim endi yashamoqchi emasman degan gaplarni bayon etdi o'qituvchisi bolaga dalda berib aslida u aqlli qobiliyatli ekanligiga ishontirdi boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lishga undadi murabbiy bo'lishni taklif etdi bu ijobiy baho bolaning taqdirini butunlay o'zgartirib yubordi va ingliz adabiyoti tarixida o'ziga xos iz qoldirdi ana shundan keyin bu bola yetmish yettita kitob yozdi va o'zining qalami bilan million dollardan ziyod mablag' ishlab topdi bu odam haqida ehtimol eshitgandirsiz uning ismi gerbert uels edi bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilda kaliforniyada bir yigit yashar o'zini va xotinini zo'rg'a boqar edi yakshanba kunlari u cherkuv xo'rida ishtirok etib vaqti vaqti bilan arang besh dollar ishlar bu asosan menga va'dalar ber to'y qo'shig'idan tushgan tushum edi xolos yigit az biroyi muhtojlik tufayli shaharda yashay olmay uzumzor o'rtasida joylashgan bitta uyni ijaraga oldi ijara haqi hammasi bo'lib oyiga o'n ikki yarim dollarni tashkil etar edi shunga qaramay yigit bu ijara haqini to'lay olmasdi xo'jayindan o'n oylik ijara pulidan qarzdor bo'lib qoldi qarzdan qutulish uchun u uzumzorda ishladi o'zining aytishiga ko'ra yegulik bo'lmaganidan ko'pincha faqat uzum yeyish bilan cheklangan u shunchalik ruhan cho'kkan ediki qo'shiqchilik martabasidan butunlay voz kechib yuk mashinalari sotish bilan bir umr mashg'ul bo'lishni ko'ngliga tukib qo'ydi ammo ana shu o'rinda uni rupert hiuz maqtab e'tirof etdi sizda ajoyib ovoz bor uni chiniqtirish kerak siz nyu yorkka borib o'qishingiz lozim dedi u yaqinda ana shu yigit mening huzurimga tashrif buyurdi uncha katta ahamiyatga ega bo'lmagan ana shunday ma'qullash va e'tirof etish martabasining ko'tarilishiga juda katta ta'sir ko'rsatdi uning ruhini ko'tarishga majbur etishdi ikki ming dollarni qo'lga kiritib mamlakat sharqiga qarab yo'l oldi uni balki eshitgan chiqarsiz uni Lawrence deyishadi odamlarga ta'sir ko'rsatish imkoniyati to'g'risidagi masalaga qaytamiz biz kimga duch kelmaylik uni uyg'otishga intilsak u o'zida bor imkoniyatdan ham ko'prog'iga erishadi uning xulq atvorida ham ozgina bo'lsada o'zgarish ro'y beradi biz uni mutlaqo tubdan o'zgartirib yuborishimiz ham mumkin siz buni mubolag'a deb o'ylayapsizmi u holda garvard universitetining marhum professori uilyam jeymsning dono so'zlarini o'qib chiqing uilyam jeyms amerikada voyaga yetgan eng mashhur psixolog va faylasuf edi bizning qanday bo'lishimiz kerakligi bilan solishtirganda hali yarim mudroq holatda bo'lamiz biz o'zimizning jismoniy va ruhiy zaxiralarimizning juda oz qismidan foydalanamiz umuman aytish mumkinki inson yashaydi u o'zining imkoniyat darajasida hayot kechirmaydi u juda ko'p qobiliyat turiga ega bo'ladiyu ammo undan odatda foydalanmaydi ha siz ushbu satrlarni o'qib ok turgan kishi ham turfa qobiliyatlarga egasiz undan odatda foydalanmaysiz bu imkoniyatlardan to'liq foydalanmaslikka sabab ham suhbatlaringizda uni sehrli tarzda e'tirof etish va ruhlantirish malakasi yetishmaydi shunday qilib siz odamlarga ta'sir etib ularni haqoratlamay ranjitmay desangiz oltinchi qoidaga rioya qiling odamlarning kichik bo'lsa ham muvaffaqiyatini e'tirof etib va ma'qullab har bir yutug'ini qayd etib turing baholashda samimiy va maqtovda keng bo'ling yettinchi bo'lim o'zgalarning yuqori obro' nufuzga ega bo'lishlariga imkon bering mening do'stlarimdan biri ernest jen xonim bir xizmatkor qizni yollab kelgusi dushanba kuni ishga chiqishini xabardor qildi shu vaqt orasida xizmatkor qiz ilgari ishlagan xotinga qo'ng'iroq qildi bu qizning bajargan ishlari joyida emas ekan u ishga kelganida jen xonim unga nelli men siz kelmasdan burun oldingi xizmat qilgan bekangizga qo'ng'iroq qildim uning aytishiga qaraganda siz vijdonli va ishonchga sazovor bo'lib yaxshi ovqat tayyorlay olasiz va bolalarga juda yaxshi qarar ekansiz shu bilan birga u sizni ivirsiq va uyni toza tuta olmaydi deb qo'shib ham qo'ydi shunday ammo men u nohaq deb o'ylayman siz juda bashan kiyingansiz buni hamma ko'rib turibdi garov bo'ylab aytamanki uy ham siz tufayli o'zingizga o'xshab ozoda va shinam bo'ladi biz siz bilan juda ajoyib tarzda til topishib kelishib ketamiz shunday bo'ldi ham qizga obro' e'tibor ta'minlanib berildiki bu unga o'zini oqlashi uchun juda kerak edi menga ishoning u haqiqatan ham o'zining haqligini ko'rsatdi uy ozodalikdan yarqirar edi u jen xonimning ideal tavsiyasiga javob berish unga mos kelish uchun sid qidildan tozalar chang g'uborni mutlaqo qoldirmas har kuni shu maqsadda bir soat ziyod ishlar edi bolduin lokomotiv orks firmasi boshqaruvi raisi smel vokleynning fikricha agar siz oddiy kishining qandaydir qobiliyatini hurmat qilib hurmat izzatini qozonsangiz unga rahbarlik qilish oson ko'chadi qisqa qilib aytganda siz odamni ma'lum jihatlarda o'zgartirmoqchi bo'lsangiz shunday harakat qilingki uning ko'zga ko'ringan bir qirrasini muayyan xarakter chiziqlari orqali ishonarli tarzda ta'riflang shekspir shunday degan edi garchi o'zingizda bo'lmasa ham o'zingizni oli himmat qilib ko'rsating aslida boshqa odamni siz unda ko'rishni xohlagan fazilat egasi sifatida hisoblang hamda uni ochiq oydin ta'kidlang bu ancha foydalidir unga obro' e'tiborga ega bo'lmog'i uchun sharoit yarating imkon bering u xuddi shuni isbotlashga urinadi shunga intiladi juda katta kuch sarflaydi bu harakatlar sizning ishonchingizni qozonish uchun bo'ladi jorjet leblan o'zining esdaliklar mening meterling bilan o'tgan hayotim nomli kitobida belgiyalik oddiygina zolушkaning qiyofasi ajabtovur tarzda o'zgargani haqida so'z yuritadi yaqin turgan mehmonxona xizmatchisi menga taom keltirdi deb yozadi u uni mari idish tovoq yuvuvchi deb atashar chunki u ishni oshxonada idish tovoqlarni yuvishdan boshlagan ekan mari deyarli tug'ma nogiron edi g'ilay bir oyog'i qiyshiq ozg'in va hamisha ruhiy tushkunlikda yurar edi bir kuni u qizarib ketgan qo'llarida makaronli likopchani tutib turar ekan men qat'iy qilib mari bilasizmi sizning ichingizda ulkan fazilatlar xazinasi yashirinib yotibdi dedim o'zining hissiyotlarini hamisha jilovlab yuradigan mari mo'jiza yuz bergandek bir necha daqiqa qotib qoldi qimirlamadi so'ngra likopchani stol ustiga qo'ydi xo'rsindi va ko'ngilchanlik bilan ming'irladi xonim men bunga aslo ishonmasdim u bundan gumonsiramadi savollar bermadi shunchaki yana qaytib oshxonaga kirdi mening gaplarimni shu qadar ishonch bilan takrorladiki hech kim uning ustidan kulishga botina olmadi shu kundan boshlab hamma unga hatto hurmat hissini namoyon eta boshladi hatto kamtarin bo'lib yurgan marining o'zida ham o'zgarishlar yuzaga qalqib chiqa boshladi u o'zini ko'zga ko'rinmas xazinalar egasi deb ishontira boshladi marining go'yo yoshligi ya qaytib kelganday uning yarqiroq tashqi jihatlari nazokat bilan ko'zdan yashiringanda edi shu paytgacha men ketishimdan ikki oy muqaddam u bosh oshpazning jiyaniga turmushga chiqayotganini aytib qoldi men xonim bo'lishga tayyorlanyapman dedi u va menga minnatdorchilik bildirdi birovlar ko'p ham e'tibor bermaydigan bir og'iz so'z uning butun hayotini o'zgartirib yubordi jorjed leblan gapidan idish tovoq yuvuvchi mari o'ziga shunday obro' nufuz yaratdiki u ana shu tufayli o'zi xayolida yaratgan maqsadiga erishish uchun butun kuchini sarfladi henri kley rizner ham fransiyadagi amerikalik askarlar xulq atvoriga ta'sir etishda aynan ana shu usulga murojaat qilgan edi amerikaning ko'zga ko'ringan generallaridan biri jayms harbord riznerga fransiyada turgan o'sha ikki millionga yaqin askarlar eng madaniyatli va juda ajoyib idealist kishilar bo'lib ularday odamlar haqida o'qimagan undaylarga dush ham kelmaganini aytgan edi benihoyat darajadagi maqtovmi ehtimol ammo endi qarangchi rezner undan qanday foydalangan men askarlarga generalning so'zlarini takrorlashdan aslo charchamas edim deb yozadi rezner men biror daqiqa ham bu maqtov haqiqatga to'g'ri keladimi yo'qmi degan savolni o'z oldimga ko'ndalang qo'yganim yo'q ammo bilardimki bu haqiqat bo'lmagan taqdirda ham general harburning fikri askarlarni shunga muvofiq bo'lishiga harakat qildirishi turgan gap edi bir eski maqol bor tuhmat o'limdan ham og'ir ammo odam uchun yaxshi obro' e'tibor yarating ana unda nima ro'y berishini bilaverasiz deyarli har bir boy kambag'al gadoy o'g'ri kimsa bo'lmasin halol vijdonli kishi obro' e'tiborga sazovor bo'lish uchun tinim bilmay harakat qiladi shunga loyiq bo'lishga intiladi agar sizning ishingiz firibgarga tushadigan bo'lsa deydi sing sing turmasi boshlig'i lowes ya'ni boshqa emas aynan u gap kim to'g'risida gapirayotganini juda yaxshi biladi uni tuzatishga imkon beradigan bitta yo'li bor bu yo'l shuki siz u bilan xuddi hurmat izzatga sazovor bo'lgan olijanob kishiga murojaat qilganday muomalada bo'lasiz siz uni rostgo'y odam deb hisoblang u bunday muomala munosabatdan shunchalik to'lib toshib so'ng shunga munosib bo'lishga intiladi va kimdir unga ishonishini anglab ko'kragi tog'day ko'tarilib faxrlanadi bu shunday o'z o'rnida aytilgan shunday ajoyib tarzda aytilganki men bu so'zlarni yana bir bor takrorlayman agar sizning ishingiz firibgarga tushadigan bo'lsa uni tuzatishga imkon beradigan bitta yo'li bor bu yo'l shuki siz u bilan xuddi hurmat izzatga sazovor bo'lgan olijanob kishiga murojaat qilganday muomalada bo'lasiz siz uni rostgo'y odam deb hisoblang u bunday muomala munosabatdan shunchalik to'lib toshib so'ng shunga munosib bo'lishga intiladi va kimdir unga ishonishini anglab ko'kragi tog'day ko'tarilib faxrlanadi shunday qilib agar siz odamlarga ularni haqorat qilmay ularning izzat nafsoniyatiga zaha yetkazmay ta'sir o'tkazmoqchi bo'lsangiz yettinchi qoidaga rioya qiling odamlar yaxshi obro' e'tiborga sazovor bo'lishlari uchun imkon yarating toki ular buni oqlashga harakat qilishsin